أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين ثم أما بعد قال الله تعالى وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب رات سورة سنين الله تعالى يا بس سيزجا وعدامزنا كورسة تامز yoki sizni o'zingizni vafot ettiramiz chunki sizning zimmangizda faqatgina yetkazish hisob ki, kitob esa bizning zimmamizda ambiyo surasining o'ninchi oyatida olloh biz sizlarga shunday kitob nozil qildikki u kitobda sizlarni zikrlaring ya'ni sharaflaring bor aqlinglarni ishlatmaysizlarmi yunus surasining to'qson to'rtinchi oyatida esa aytadi agar siz biz sizga nozil qilgan narsalardan shakda bo'lsangiz sizdan avval kitob berilganlar kitob o'qiydiganlardan so'rang va zoriyat surasining o'ttiz sakkizinchi va qirqinchi oyatlarida aytadi aytadimusoda ham qancha ibrat bor u kishini biz fir'avnga jo'natdik ochiq sulton hujjat bilan u fir'avn esa o'zining rukni bilan ya'ni suyangan odamlari bilan davlati bilan haqdan bosh tortdi va muso alayhissalomni sehrgar yoki majnun dedi shunda biz uni ushladik askarlarini ham ushladik ularni dengizga uloqtirdik ular malomatlik ishni qilgan hollarida bugun yigirma uchinchi mart ikki ming yigirma birinchi yil zuhruf surasining beshinchi bo'limidamiz to'rt <türk> mavzu asosan bugungi darsda birinchi mavzuda inson din yo'liga kirar ekan g'oya amalga oshishligi uchun harakat qiladi o'zini maqsadi amalga oshish uchun emas ya'ni din g'alaba qilsin biz emas biz o'lib ketishimiz ham mumkin hech qanaqa g'alabani ko'rmasdan bu hech qachon behudagi bi bi bir <laughs> faoliyat olib bordik degani <gidenimiz>. emas ana shu <laughs> tushuntiriladi ikkinchi mavzuda din sharaf uni ushlagan odamlarni ham din sharafga ko'taradi uchinchi mavzuda yakka ollohga sig'inish tavhid dini rasululloh sollallohu alayhi vasallam olib kelgan dingina emas har qanaqangi payg'ambarlar samoviy diyonatlar bu narsani tasdiqlaganligi uchinchi mavzuda muso alayhissalomni rasululloh sollallohu alayhi vasallamga o'xshash jihatlari va u kishini üçü u kishi jo'natilingan odamlarni rasululloh sollallohu alayhi vasallam jo'natilingan odamlarga o'xshashliklari ya'ni qurayshni firavnga o'xshashligi gaplari ge, uslubi mana shu ibrat qilinadi o'tgan darslarda qirqinchi oyatga qadar sharhladik bu oyatlarda olloh aytdiki bir odamlar haqdan agar shapko'r bo'lsa borib borib haqiqiy ko'r bo'larkan haqdan keyin kar bo'larkan ko'r bo'larkan ochiq zalolatda bo'larkan unga da'vat ta'sir qilmaydi endi shunda da'vat ta'sir qilmaganda natija bermadi deganimi ana shunga javob beradi keyingi oyatda qirq birinchi oyatda olloh aytadiki Biz, ya, yani? Şunda, biz yo sizni ketqizib yuborishimiz mumkin narigi dunyoga ya'ni shunda ulardan o'zimiz intiqom olib qo'yuvchimiz biz yoki ularga qilgan va'dalarimizni ya'ni jazo berilishlik tahdid rasululloh sollallohu alayhi vasallamga nusrat bu narsalarni sizga ko'rsatishimiz ham mumkin albatta biz ularga iqtidorlik qodirdirmiz ya'ni bu oyatdan maqsad shuki siz da'vat qilsangiz agar odamlar iymonga kirmasa bu degani befoyda bo'ldi shuncha gap degani emas odam o'zi shunaqa bo'ladi o'zini ishini qiladi olloh kerak bo'lsa bu yo'lga kirgan da'vatchini jonini ham olib qo'yaveradi hech qanday natijani ko'rsatmasdan deyapti ketqizib qo'yamiz sizni narigi dunyoga intiqomchi shuncha ozorni berib qolib ketaveradimi kofirlar desa yo'q u intiqom uchun siz bo'lishingiz shart emas deyapti o'zimiz ham intiqom olib qo'yaveramiz yoki sizga ko'rsatamiz o'zingizni qo'natamiz endi sizga savol qaysi biri bo'ldi rasululloh sollallohu alayhi vasallamga olloh rasulini jonini olib qo'ydimi kofirlardan qasos olmasdan yoki aksi bo'ldimi aksi aksi bo'ldi mana badr jangi bo'ldi badr jangida rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ko'zlari quvonadi yetmishta eng katta mana shu makka davridagi tavag'iy tog'utlar o'ldirildi abu jahllar demak ikkinchisi bo'ldi to'g'rimi degani biz sizga va'da qilganimizni sizga ko'rsatamiz ularga va'da qilgan narsalarimizni shunday makka fathida olloh ko'rsatdi qolgan qutganlari ham hammasi musulmon bo'ldi kofirlar endi savol nima uchun unda birinchi o'rinda olloh sizni joningizda olib qo'yamiz degan ehtimolni keltiryapti holbuki u aslida ikkinchi darajalik ehtimol ekan va birinchi darajalik ehtimol ya'ni rasulullohga nusrat berilishini esa ikkinchi darajalik qilib keltiryapti yoki ko'rsatishimiz ham mumkin ehtimol sizga ularga qilingan va'dalarni deyapti mana buni siri shundaki shunda inson <laughs> nafsi uchun faoliyat olib boryaptimi haq uchun faoliyat olib boryaptimi mana shu narsa uni fosh qiladi bir odamga <laughs> aytsangiz hozir siz bir ish qilasiz faqat undan oylik olmaysiz desangiz tabiiyki savol beradi nimaga ish qilaman yani, unda deydi to'g'rimi ana shunda savol berganini sababi chunki u nafs uchun qilyaptida <laughs> o'sha şey ishni işte. davat ham xuddi shunday bir odamga <laughs> <laughs> aytsangiz sen da'vat qilasan jihod qilasan lekin umuman natija nusrat ko'rmaysan hech kim ergashmaydi senga hech qayerda fath ham qil olmaysan faqat o'lib ketasan desang nima qilaman unda deydi birdaniga ana shu nima qilaman unda degani dalilki nafs uchun qilyapti chunki agar olloh buyurgan bo'lsa shunday qilaman desa inson yani, end o'zi natija ko'radimi ko'rmaydimi undan qat'iy nazar ana shu haq uchun amal qilayotganligiga dalil bu narsani xatari shundaki inson agar o'zini nafsi uchun shu haqni yo'liga kirsa qachonki haq yo'li unga nafsi istagan işte narsalarni bersagina haq bilan birga bo'ladi u qachonki haq yo'li unga nafsi ishtaha qilgan narsalarni bermasa haqdan ayriladi u bugun da'vat sohasidami da jihod sohasidami dovdirab qolishlar ana shundan bo'ladi hozir savol beradi ko'pchilik masalan davat yo'liga kiradida yoki jihod yo'liga kiradida tabiiy bir kun yani emas de, bir kun boshi berik ko'chaga kirib qoladi ya'ni endi nima qilamiz deb qoladi xuddiki mana muso alayhissalom ba isroilni olib qochganlar dengizga borib urildilar orqadan firavn oldinda dengiz endi nima qilamiz debordi odamlar shunaqa deydi hozir xususan mana ko'pchilik savol beradi jihod maytonidagilar shuncha joyga keldik endi boshi berik ko'chaga kirdik endi nima bo'ladi deydi de. nima bo'ladi nima bo'lishi kerak ana shu endi nima bo'ladi deyish dalilki odam hali yo'lni tushungani yo'q siz nimadir bo'lish uchun kiruvdinizmi o'zi shuning uchun birinchi darajalik ehtimol shuni bilib oling o'zingizga qonun qilib biz natija ko'rmaymiz degan ehtimol bilan ish qilish ikkinchi darajalik ehtimol qilib olish kerak biz natija ko'ramiz degan ehtimolni mana shuni olloh rasuliga shu o'rgatyapti hozir garchi rasuliga shu ikkinchi ehtimol aslida o'zi birinchi darajali bo'lsada ya'ni natija ko'rishlari lekin yo siz ko'rishingiz shart emas biz sizni shunday yo'qotib yuborishimiz ham mumkin deyapti yo'q bo'lib ketasiz deyapti olloh hech narsa ko'rmaymiz hech narsa ko'rmay intihom nima bo'ladi biz o'zimiz olib qo'yiuboramiz imtihonni deyapti ollo demak mana shunaqa paytda boshi berk ko'chaga kirib qolinganda endi nima bo'ladi axir nimadir aytilgan bo'lishi kerakku shunaqa vaziyatda deydi odamlar ha aytilgan lekin siz ishtaha qilgan narsa aytilingan emas uki siz nimadir deylar deysiz ya'ni meni shu vaziyatdan chiqib ketishimga meni g'alaba qilishimga nimadir deyilar deysiz shariatda aytilngan lekin siz g'alaba qilishingiz emas balki yo'l g'alaba qilishi siz o'tib ketaverasiz yo'l g'alaba qiladi mana mana shu oyatlar tushayotgan paytda o'sha payg'ambarlikni nomzodi deyilgan odamlar ibn de mu'iralar o'lib <laughs> ketdimi da'vat foyda qilmay ularga abu jahllar o'lib ketdimi da'vat foyda qilmasdan ularga lekin befoyda bo'lganmikan daat befoyda bo'lmagan bu ekan buni bu natijasi rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan keyin ko'rindi shu abu jahlni o'g'li ikrimat ibn abu jahl rasululloh sollallohu alayhi vasallamni hayotlarini oxirida iymon keltirdi va bor faoliyatini rasulullohdan keyin ko'rsatdi abubakr roziyallohu anhuni xulofotlarida yarmuv janglarida <laughs> holi valik roziyallohu anhu ham mana shu payg'ambarlikka nomzod deyilngan valid ib mug'irani o'g'li edi u kishi ham iymon keltirdilar asosan faoliyatlarini rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan keyin ko'rsatdilar abubakr roziyallohu anhuni anh, umarni xulofotlarida demak bo'larkanmi mana men o'lib ketaveraman emas ekan o'li o'lib ketaveramiz hamma ham bo'ladi lekin inson o'zi bir, -bir katta qahramon bo'lishini orzu qilishligi niyatdagi buzuqlik borligidan ojib bu olloh ana shunaqangi bo'lmaslikni istaydi musulmon inson shuning uchun birinchi darajaga qo'yadi musulmonlar ham shuni aqliga qo'yib olish kerak birinchi darajaga biz asl natija ko'rmasligimiz ko'rmasligimizdeyapti olloh asli biz sizni shundiy yo'q qilib yuborib o'zimizni intiqom olib qo'yaveramiz dedi natija ko'rishishni ikkinchi darajali qilib olamiz ha bo'lsa yaxshi ularga qilingan tahdidlarni sizga ko'rsatishimiz ham ko'zingizni quvnatishimiz ham mumkin biz ularga iqtidorlimiz qodirmiz ya'ni ana shunda siz hech narsa yo'qotmaysiz yarim yo'lga borib endi nima bo'ladi endi nima bo'ladi deyvermaysiz nima bo'ladi o'lamiz shu uchun kirganmiz yo'lga aslida shuni bilib oling buni agar shu xolis bo'lsangiz natijani dunyoda aksar holda olloh ko'rsatadi ham shu uchun amal qilmasangiz ham bunga nuriddin zinki zinkisiyratlarini misol qildik nuriddin zinki rh fransuzlar dimyod shahrini misrda qamalga olgan paytda kulmay qo'ydilar musulmonlarni g'amidan keyin u kishi duo qildilar bir kuni kechqurun tahajjudda ollohim diningga yordam ber mahmudga yordam berma kim bo'libdi u mahmud u kuchukku bir un nimaga yordam berishing kerak sen deb duo qildilar mahmuddan maqsad shunur ismlari mahmud qarang o'zlarini qanaqa tutyapti mana shu haqiqatlarni tushungan u kishi demak men g'alaba qilishim shart emas yo'l g'alaba qilsin men natija ko'rishim shart emas musulmonlar ko'rsin natijani u kim bo'libdi mahmud sen unga yordam berishing kerak u bir kuchuk deganlar o'zlarini o'zlari aytyaptilar sen menga yordam ber emas diningga yordam ber deganlar ana shu xolisliklari sababidan shunda olloh dimyotdan fransu'zlarni tarqatadi kofir fransuzlar qamalga olib turgan joyida bir masjid imomi rasululloh sollallohu alayhi vasallamni tushida ko'radi nuriddinga yetqaz deydilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam olloh fransuzlarni dimyoddan tarqatib yubordi qamalga olib turishgandi ya'ni yordam berdi mana diniga va bu tushingni haqligiga alomat qilib mahmudga duosini eslat deydilar yarim tunda qilgan duosi ollohim diningga yordam ber kuchuk mahmudga yordam berma deganlar kim bo'lptiki sen unga yordam berasan duosini alomat qilib unga eslat deganlar haligi odam yugurib kelib tushimda rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ko'rdim eydi nuriddin zi aytadi ana shu dimyotdan fransuzlar tarqabdi rasululloh xushxabar berdilar deganda nuriddin aytadi qo'rqma davomini ham aytaver yana nima dedi rasululloh deydi ya'ni haligi odam endi nuriddin zinki katta amir qo'rqib turadi mahmud kuchuk degan gaplarni gapirishligidan qo'rqma aytaver rasululloh yana nima dedilar deydi shunda men ishonaman seni tushing rostligiga bu duoni chunki olloh bilgan mahmudni o'zlari bilgan haligi odam qo'rqib qo'rqib aytadiki rasululloh aytdilar siz duo qilganmishsiz diningga yordam ber kucshuk mahmudga yordam berma degan ekansiz rasululloh shunday dedilar deganda olloh akbar rost tush ko'ribsan deb yig'lab yuborganlar shu paytda mana shu sababdan mana qarang olloh buni ko'rsatarkan agar inson shu niyatda amal qilmasa maqsad din g'olib bo'lishi men g'olib bo'lishim emas bo'lsa aslida odatda ko'rsatar ekan am dunyoda ham natijani mana rasululloh sollallohu alayhi vasallamga badrda makka fathida ko'rsatgandik xullas nafs rivoji uchun emas haq rivoji uchun faoliyat olib borishlikni o'rganish kerak mana shu oyatlar šu shuni o'rgatyapti intiqom ruhida yashamaslik kerak intiqomni olloh oladi biz olishimiz shart emas deapti olloh مِنْ biz o'zimiz intiqom olamiz ulardan mana yahudlar zakariya alayhissalomni arilib o'ldirganda va yahyo alayhissalomni so'yib o'ldirganda u payg'ambarlarni o'zlari ulardan intihom ololmadi ular o'lib ketdi mana ammo alloh intiqom oldi alloh intiqomsiz qoldirmadi ularni qonini degandek o'zimiz ulardan intiqom olamiz deydigandek buxtinassar degan kofirni bani isroilni ustiga jo'natdi alloh ularni qirib tashladi buxtinasor yahudiylarni payg'ambarlarni o'ldirgani uchun demak intiqomsiz qolib ketmaydi javobsiz faqat uni biz ko'rishimiz <laughs> shart emas ekan yoki <laughs> sizga mana ko'rsatamiz <laughs> ham ularga qilingan va'dani biz ularga iqtidorlimiz <laughs> deyapti iqtidorlimiz degani ya'ni o'ta qudratlimiz degani o'zimiz tilda ham masalan bir odam bir narsaga nice, juda usta bo'lsa iqtidorli deyiladiku iqtidor qudratdan ko'ra kuchliroq martaba shuning uchun ham olloh aytyapti fa inna emas biz ularga qodirmiz balki biz ularga muqtadirmiz deyapti ya'ni o'ta qudratli iqtidorlimiz degani endi yani, qochib qutulish olmaydi olloh taolodan bu oyatni ikkinchi tafsiri ham bor birinchi tafsirga ko'ra hozir uni kofirlar haqida ta tasvirladik ikkinchi tafsirida musulmonlarga aytilngan bu gap deyingan ya'ni rasululloh sollallohu alayhi vasallamga alloh aytyaptiki biz xohlasak sizni joningizni olamizda sizni ummatingizga bitirilngan taqdirlarni sizga ko'rsatmaymiz xohlasak sizga ko'rsatamiz o'sha ummatingizga bitirilgan taqdirlarni hayotingizni ham ya'ni hammamiz bildik mana rasululloh sollallohu alayhi vasallamni vafotidan keyin vafot etgan kunlaridanoq sahobalar o'rtasida ixtilof boshlandi qanaqa qilib ko'mamiz kim xalifa bo'ladi bu bir ikki asr uch asri bir avlod ikki avlod abu bakr va umar roziyallohu anhu zamonida jim turildi usmon roziyallohu anhu ali roziyallohu anhu zamonidan boshlandi hamma fitnalar ashoblar bir biri bilan urushdilar janglar bo'ldi qancha fitnalar haligacha kelyapti bu narsa alhamdulillah rasululloh sallallohu alayhi vasallam shu narsalarni ko'rmagan hozir aytilinganki ikkinchi tafsirga ko'ra mana shunday deyapti alloh ummatingizga ana shunaqangi bitilingan kunlarni sizga ko'rsatishimiz ham mumkin hayotligingizda shunday bo'lishi ham mumkin yoki sizni vafot ettirib vafotingizdan keyin shunday bo'lishligi ham mumkin qaysi bo'ldi mana shu bo'ldi rasulullohni vafotidan keyin bo'ldi alhamdulillah rasulullohni hayotida bo'lmadi bu ummat ixtilofi shuning uchun ham hadisda aytganlar rasululloh sallallohu alayhi vasallam imom muslimdagi hadisda amanatun yulduzlar osmonning omonligi deganlar ya'ni osmonda yulduzlar turar ekan osmon turibdi degani agar yulduzlar ketsa osmon ketdi degani deganlar qiyomat bo'ladi ya'ni xuddi shundek men ashoblarimni omonligiman agar men ketsam ashoblarimga vada qilingan narsa keladi deganlar shunday bo'ldi ham rasululloh sollallohu alayhi vasallam ketganlaridan ashoblarga shu va'da qilingan narsa keldi ya'ni bir birlari bilan urushdilar ashoblar ham janglar bo'ldi qancha fitnalar ma'lum xullas ikkinchi tafsirga ko'ra mana shu narsa sahobalarga haqida gapirilyapti lekin alloh alam birinchi tafsir quvvatliroq sababi bu oyat madinada tushmagan makkada tushgan makka davrida ashoblarga gapirilishligi bu ularga qattiq ozor bo'lardi bu hali o'zi oyoqqa turmagan dinni hali sizlar parchalanasizlar deb turilsa bu unaqangi to'g'ri kelmaydi bu shuning uchun ham bu kofirlarga aytilinyapti bu oyat deyilsa birinchi tafsirga ko'ra mana shu to'g'riroq bo'lsa kerak keyingi oyatda olloh bas shuning uchun siz endi o'zingizga vahiy qilingan narsada mahkam turing siz to'g'ri yo'lni ustidasiz ya'ni natija chiqmayapti nima qilsak bular iymon keltirar ekan deb unga chapga burilmang degani o'zingizni ishingizni qiling hammamiz bilamiz qo'l yiqitish musobaqasi bor shunda g'alabani siri nimada ikki yigit masalan bilagini kuchini sinayapti kim kimni yiqitadi qo'lini bir qarashda ko'pchilik o'ylaydiki g'alabani siri shu bilakni kuchida deb o'ylaydi to'g'rimi de yo'q g'alabani siri imkon qadar raqibga vaqtni cho'zishlikda qo'l kurashida chunki siz qancha raqibni ushlab tursangiz u bosishga harakat qiladi qo'lizni shunchalik kuch ketadi oxiri shunday darajaga boradiki u sizni bosishni qo'ying hali o'zini ushlab turishga kuchi yetmay qoladi keyin ana shunda siz ungacha energiyangizni saqlab turgan bo'lasizda bir bosasiz g'alaba qilasiz katta kuch talab qilmaydi sizdan keyin g'alabani siri nimada ekan demak imkon qadar vaqtni ushlab turishlikda va siljimay turishlikda oldinga yurmasak ham mayli joyida turish kerak siljimasdan ana shunday g'alaba sizda bo'ladi din xuddi shu narsani o'rgatadi botil bilan haq o'rtasidagi kurashda biz har doim oldinga yurishimiz shart emas mana hech natija bo'lmayapti da'vat yurmayapti hech natija bo'lmayapti jihod yurmayapti deyaveradiku odamlar ana shu haqiqatni tushunmaslikdanda bu oldinga yurish shart emas ushlab tursak bo'ldi biz o'n yil o'tar yigirma yil o'tar u borib borib kuchni yo'qotadi raqib kuchni yo'qotgan paytda bir bosilinadi g'alaba qilinadi rasululloh sallallohu alayhi vasallamni siyratlariga qarsangiz xuddi shunaqa bo'lgan makkada masalan hech qanaqa g'alaba qilmaganlar o'n uch yil faqat ushlab turganlar umuman oldinga yurish deyarli yo'q ashoblar iymon keltiryapti to'g'ri ko'paydilar lekin oldinga yurish deganimdan maqsad masalan futuhot yo'q abu jahl abu lahablar iymon keltirgani yo'q oldinga yurish juda zaif ya'ni nima bo'lgan makka davrida ushlab turilgan faqat keyin madina davrida ham xuddi shunday badrda g'alaba bo'ldi deyilgani bilan hop g'alaba bo'ldi lekin makka fath bo'lib ketgani yo'q ud uni qaytib oldi kofirlar g'alabani deyarli ahzobda ham xuddi shunday hech musulmonlar g'alaba qilolmadi bor <laughs> yo'q vaziyatni ushlab oldi ana shu yigirma yil mobaynida vaziyatni ushlab turildi oxiri kofir charchadi keyin makka fathida bir bosildida ularni yengib qo'ydi xuddiki mana shu qul kurashiga o'xshaydi ana shuni hozir odamlar tushunmaydi nima qilyapsizlar o'n yildan beri bitta gapni gapiraverasizlar deydi hech oldinga yurish yo'q bo'ldi yod bo'lib ketdi bu mavzular deydi bu shunaqa bo'ladi o'zi qur'onda nimaga shunaqa takror takror <laughs> kelaveryapti vaziyatni ushlab turish kerak qo'ldan boy bo'masan mana shu fastamsik degani fastamsik masaka ushlash degani bo'lsa istamsaka mahkam ana shu ushlab turish vaziyatni degani olloh mana shuni buyurgan bizga bir narsa qilib yuborish emas oldinga yurib vaziyatni ushlab turing o'zingizga qilingan vahidni to'g'ri ketyapsiz deyapti bu ana shu yuqoridagidaqa odamlardan keladigan tanalar paytida odam rostdan o'zi ham ikkilanib qoladi bu rostdan oldinga siljimayapmiz degandek his keladi odamga ya. ana yani shunaqa his kelmasligi uchun olloh aytyapti rasuliga va rasul orqali qiyomatga qadar keladigan shu payg'ambar alayhissalomni izidan boradiganlarga ge, to'g'ri ketyapsiz agar joyingizda joyigizda turib bertgan bo'lsangiz oldinga yurmasangiz ham deyapti innaka mustaqim degani shu tanozul bo'lmasa bo'ldi ya'ni orqaga chekinish turib berish mana shuni o'zi to'g'ri yo'ldaligini alomati insonni bu narsada inson tabiatdan ibrat olish kerak ya'ni <laughs> natija bo'lsin natija bo'lmasin o'zini ishini qilaverishlikda turib beradi o'zini ishida misol uchun qarang daraxtlarni qarang har yil bahor kelganda gullaydi meva tugadi barigi to'kiladi mevasi ham to'kilib chirib yo'q bo'ladi yana bahor kelganda shunaqa siz uni mevasini yeysizmi yemaysizmi va siz unga rahmat aytasizmi la'nat aytasizmi farqi yo'q daraxt o'zini ishini qilaveradi har yil bahor kelsa gullaydi kuz kis kelsa to'kiladi unga qizig'i yo'q quyoshni qarang siz unga rahmat aytasizmi so'kasizmi foydalanasizmi ey hamma yoq isib ketdi deb yopib qo'yasizmi derazalaringizni qizig'i yo'q quyoshga vaqtida chiqadi vaqtida botadi bezor bo'ldim shundan desangiz ham qizig'i yo'q unga oyam xuddi shunday siz uni qarab hisob kitobingizni olasizmi oydan olmaysizmi <laughs> undan kalendarga ge, qarab olganmisiz qizig'i yo'q oyga e, odamlar kalendarga qarab hozir belgilyapti meni ishim qolmadi deb chiqmay yotavermaydi ishini qiladi ana shu narsani olloh musulmon bandadan ham de talab qiladi kimdir sizdan foydalanadimi foydalanmaydimi o'zizga o'z gapirib yotibsizmi qizig'i yo'q tabiatdagi yani ana shu jismlar singari robort singari faoliyat olib borish kerak programmalashtirilgan <laughs> robot singari ya'ni <laughs> nimadir natija bo'ladi bo'lmaydi bu kim rahmat aytadi kim la'nat aytadi qizig'i yo'q shunday o'zizni yo'lingizda ketaverasiz hech kimsaga qaramaysiz <laughs> ana shu to'g'ri yo'l shun biliboing ana shuni olloh aytyapti ana shunday qilib mahkam o'ziz belgilangan berilgan vahidda tursangiz deyapti siz to'g'ri yo'ldasiz agar endi bundan chiqadiki natija bo'lmayapti faoliyat yaxshiroq bo'lishi kerak bunday bo'lsak hozir odamlar ergashmaydi bunday desak bunday bo'lmaydi degan gaplar bilan o'nga chapga qarab burilaversangiz to'g'ri yo'ldan chiqasiz tabiatdagi jismlar singari odamlar menga rahmat aytmayapti deb chiqmay qo'ymaydiku agar shunday qilsa u o'zini orbitasidan chiqadi sodda qilib aytganda koinotdagi jismlar o'zini orbitasida yurgandek chiqmasdan siz ham ana shunday o'zigizga belgilangan orbitada yurishingiz kerak uki intihom esa bu sizga dushmanlik qilganlardan u, u, u aniq ekan sizni hayotingizda bo'lsin hayotingizdan keyin bo'lsin unga shoshilmaslik kerak keyingi qirq to'rtinchi oyatda olloh aytadi albatta bu kitob sizga, hem, sizga ham sizni qavmingizga ham zikrdir va sizlar undan so'ralinasizlar ya'ni zikrdan maqsad bu yerda eslatma va sharaf sizni va qavmingizni shu kitob orqali eslab yuradi odamlar sizlarga sharaf bu deyapti bu sharafdan sizlar so'ralinasizlar hali ya'ni mana qarang agar payg'ambar alayhissalom kelmaganlarida qur'on tushmaganda makkani cho'lini kim edi makka rasululloh sollallohu alayhi vassallamga ki vahiy kelishidan avval rum ham fors ham umuman nazariga ilmaydigan bir sahro edi hozir ham xuddi shunday butun dunyodan odamlar u yerga borishni orzu qiladi qo'yib bersa million million pul xajjat qilib ham boraman deydi nimasiga shuncha boriladi u yerda ana shu qur'on o'sha yerda tushgani uchunda rasululloh sllallohu alayhi asallamni shaharlari bo'gani uchun shu makka madina islom uchun aks holda kimga zarur u sahroga million million dollar to'lab borib o'sha yerda ko'rib kelish hech voqea yo'q qarasangiz toshdan boshqa sharafmikan bu den shu sharafligidan hozir o'zini qarasangiz saudiyani podshohlari hodimul haromayn deydi shuni ortidan obro' topadi o'ziga haromaynni xizmatkorimiz biz deb shuni o'ziga sharaf deb biladi lug' arabiyani olib qarang A... dunyodagi eng qiyin til kimga zarurdi bu tilni o'rganib agar qur'on shu tilda tushmaganida dunyoga nima tanitdi arab tilini abu jahl tanitdimi abu lahab tanitdimi valid ib mug'ira tanitdimi kim tanitdi arab tilini dunyoga qur'on tanitdi agar shu qur'on tushmaganda hech kimsa arab tilini o'rganmasdi ham kimga kerak bunaqangi qiyin tilni o'rgan demak bu qur'on tushganligi sharaf bo'ldi rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ham rasululohni qavmga ham hattoki qarang butun yer yuzida ollohdan o'rinbosar bo'ladigan xalifani yerni boshqaradigan inson xalifasini rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki deganlar boshliqlar qurayshdan bo'ladi sharaf ekan nimaga qurayshdan bo'ladi chunki rasululloh sallalloh alayhi vasallam o'shayerdan chiqqanlar qur'on shu shu joyga tushgan qurayshga endi ayting agar abu lahabni bu dinga kurashganiga ergashganimizda shu din oyoqqa turmaganda abu jahlni fikriga ko'ra valid mu'iai fikriga ko'ra hozir shu sharaf bo'larmidi qurashga arablarga butun dunyo ularni shunday tanib butun dunyoda musulmonlar uyiga oqib borarmidi butun dunyodagi musulmonlar shunaqangi arab tilini qiziqib o'rganarmidi ana shundan bilasizki avval darslarda aytganimizdek sot surasini tafsirida ayting bu qanday buyuk xabarki sizlar esa undan yuz o'girib yuribsizlar ya'ni boshiga qo'ngan baxt qushini o'zi haydab yotbdi bular sen bizni ko'rolmayapsan tinchligimizni ko'r olmayapsan o'zing boshliq bo'lmoqchisan deb holbuki ha, islom ularga qanaqangi sharafni olib kelyapti mana kim tanirdi dunyoda ularni agar rasululloh sallallohu alayhi vasallam bo'lmaganlarida xuddi shu narsani o'zimizni millatlardagi odamlarga ham tegishli gap bu o'zbek degan millatni de samarqand buxoroni islom bo'lmaganda kim tanirdi ayting samarqandni dunyoga tanitgan islom ulamolari buxoroni dunyoga tanitgan islom ulamolari musulmonlar turk millatini o'zi dunyoga tanitgan musulmonlar yani ular islom ularda islom kirgan undan avval bir olovga sig'inib yuruvdi ular zardush bo'lib agar bir o'rinda tuzini yeb tuzug'iga tupurish degan maqol joiz bo'lsa mana shu o'rinda joiz bo'ladi islom orqali dunyoga tanilib olib buyuk bobokolonlarimiz al buxoriylar al termiziylar deb tanilib olib endi hammang islomiy bo'lib ketyapsan deb islomga kurashish ana shu tuzni tuzlug'iga tupurish deyiladi nonko'rlik deb ana shuni aytiladi shunday qilmayaptimi hozir ibn sinolar al farobiylar at termiziylar deydida hammang islomiylashib ketyapsan deb keyin bu yoqdan islom kurashni boshlaydi unda kurashma islomga yoki faxrlanma bizni o'sha o'tmishimizdagi <imle> ulamolar bilan bittasiga chidash kerak modomiki sharaf deb faxrlanyapsanmi demak qo'y hozir ham seni sharafga yetaklaydi seni bunaqangi alamzadaligingga ergashsak islomga nisbatan hech qachon kelajak avlod bizni izlamaydi keyin mana abu jahlga abu lahabga ergashga hech qachon bugun arablarni eslanilmagan bo'lgandek mana bu faxrlanishlardan odam so'ralinarkan deyapti ya'ni faxrlanding islomdan ana shunaqangi ota bobolaringdan evaziga nima qilding al buxoriy at tirmiziy deding sen shunaqa bo'ldingmi yoki o'shanaqa bo'laman deganlarga kurashdingmi kurashdingana shu narsadan so'ralasan islomni tuzini yeb tuzlug'iga tupurganingdan so'ralanasan deyapti olloh bu sharafni zoyi qilganingdan bu odamlarni aqlsizligidan ana shu ha odamlar masga uchayotganda sizlar islomiylashib yuribsizlar deydi ana shu sen faxrlanayotgan tarixdagi zotlarni islom chiqargan shuning uchun olloh qur'onda aytadi mana vainu <laughs> bu <laughs> boshqa <laughs> oyat <laughs> mavzu avvalda o'qidik sizlarga shunday kitob tushirdik unda sizlarni sharafinglar bor aqlingni ishlatmaysanmi deydi ya'ni bu or qilaydigan narsa emas musulmonchilik sharaf bu keyingi oyatda aytadi siz so'rang sizdan avval biz jo'natgan payg'ambarlarimizdan biz rohmondan boshqa bir ibodat qilinadigan oliha qilganmikanmiz ya'ni bu oyatdan maqsad tavhidni sizgina olib kelibsizmi o'tgan diyonatlardagilardan so'rangchi ularda rohmondan boshqa oliha bo'lganmikan bo'lmagan tavratni ham topolmaysiz bitta boshqa olihaga sig'ining degan narsani injilda ham topolmaysiz hattoki avistoni ham topolmaysiz u aslida ilohiy kitob ilohiy kitob emasligi noma'lum bo'lsa ham <laughs> aviistoi ham yakka iloh degan narsa bor <laughs> borliqni yaratgan zot yakka iloh nur ilohi deb gapiriladi <laughs> ahuramazda deydi <laughs> demak <laughs> nima yangilik ekan tavhidmi yoki bir necha olihalarmi bir necha olihalar yangilik ekan o'shalar ajablanarlik tavhid ajablanarlik yangilik narsa emas xuddi shu uslubni hozirgi zamonda ham qo'llaniladi hozir mana bunaqangi saroy mullalari dindagi din qarangchi tarixda qaysi ulamolarni dini bo'lgan bu abu hanifa rohllohi dini shunaqa bo'lganmikan saroyga xizmat qilish imom shofiydimi imom moliknimi imom ahmadnimi qaysi birini dini shunaqa bo'lgan ekan so'rang shulardan ana shu uslubni o'rgatyapti olloh hech qaysisini topolmaysiz aksincha aytdik abu hanifa rohmalloh hozirgi podshohlarni qo'ying umaviy abbosiy xalifalarni qozisi bo'lmayman deb qamoqda o'lib ketganlar chunki bularni zulmiga yordam beraman aks holda deganlar qaysi dinda bor ekan unaqangi saroyga xizmat qilish hech qaysi dinda yo'q ana shu uslubda olloh o'rgatyapti tarix bilan hozirga hujjat qilish kim haq kim nohaqligiga vasal so'rang sizdan avval jo'natgan rasullarimizdan qani rohmandan boshqa ibodat qilinmaydigan oli haq qilgan ekanmizmi deyapti endi savol tug'iladi bu yerda qanday qilib so'raydila rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'tgan payg'ambarlardan o'tib ular buni birinchi tafsirda aytganlar isrof mirojdan so'rang yani. degana isrof miroj kechasida uchrashganlar chunki payg'ambarlar bilan lekin so'ramaganlar o'shanda ham chunki rasululloh sollallohu alayhi vasallam biladilar bu narsa hech qaysi payg'ambarda yo'qligini ollohdan boshqaga sig'inish balki olloh oyatda aytib qo'yibdi qo'yibdimi o'zi ambiyo surasining yigirma beshinchi oyatida sizdan avval qanday rasul jo'natgan bo'lsak hammasiga vahiy qilganmiz mendan o'zga iloh yo'q degan olloh mengagina sig'ininglar degan shunining ucun ha rasululloh sallallohualayhi vasallam o'sha isrom miroj kechasida ham payg'ambarlardan bun so'rab o'tirmaganlar ma'lum bu ikkinchi tafsir bu rasulullohga aytilngani yo'q o'zi rasulullohga so'rang deganda de, sizga ta'na qilayotganlar so'rasin degan mana hozir men ham aytyapmanku sizga so'rang qani qaysi imomlar saroy mulla bo'lgan ekan deyapman bu siz bilasiz qaysi imom saroy mulla bo'lmaganini bu yerda maqsad anavilarga gapirilmayapti sizga aytyapman men maqsad anavilar bu qizim senga gapiraman kelinim sen eshit degan bobdan bu rasulullohga aytilyapti so'rang qani payg'ambarlar birortasi shirkka chaqirganmikan deb bundan maqsad o'sha shirga chaqirayotganlar qarasinchi degani bu ikkinchi tafsir uchinchi tafsir bularni ummatidan so'rang degan bu sh şey ikkinchi tafsirga o'xshaydi endi şey payg'ambarlar o'tib ketgan ulardan so'rab bo'lmaydi ularga da ergashishlikni davo qilayotgan yahudlar hasoniylar yoki ya ibrohim alayhissalomga ergashishlikni davo qilayotgan makka mushriklari o'shalardan so'rang yani. degan uchinchi tafsir bu shu ma'noda ikkinchi tafsir bilan bir xil dedik demak buni ikkalasini bitta desak ham bo'ladi shuning uchun ikkinchi tafsir desak ham bo'ladi uchinchi tafsir esa tarixdan so'rang degani buni o'zimizni tilda ham ishlatilinadi masalan tarix guvoh bizni kimligimizga musulmonlarni deyiladi tarixga qara degani bu tarixdan so'ra degani eng yaxshi tafsir bu yerda mana shu ma'no ya'ni bu yerda hech kimdan so'rash aytilinganligi yo'q balki qarashlik <messizlik> nazar solish gapirilyapti <yaparın. messizlik> ya'ni o'tmishdagi <messizlik> payg'ambarlar siyratiga nazar solinsinchi ular birontasi shirkka chaqirganmi degan ma'no nazarda tutilgan yani ana shu ham hech qayerda kelmagan rasululloh sollallohu alayhi vasallam birovdan borib so'rab yurganliklari agar bu shu haqiqiy buyruq bo'lganda rasululloh borib so'rardilar demak hech qayerda bu narsani so'ramaganlar bu dalilki maqsad so'rash emas maqsad shu nazar solish qani qaysi payg'ambar shirkka chaqirgan hech qaysi payg'ambar shirkka chaqirmagan endi keyingi oyatda mana shunga misol qilib muso alayhissalom keltiriladi qirq oltinchi oyatdan bu muso alayhissalom qissalariga to'liq kirishilinmaydi balki muso alayhissalomni rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ki o'xshash qirralari va fir'avnni qurayshga o'xshash qirralarigina zikr qilinadi shuncha payg'ambarlar ichidan muso alayhissalomi tanlab zikr qilinayotganligini ham bu yuqori mavzularga daxli bor buni hozir mavzu asnosida o'tamiz olloh aytadi batahqiq biz musoni oyatlarimiz bilan fir'avn va uning ayonlariga jo'natdik u <laughs> kishi aytdilarki men olamlar robbisining elchisiman dedilar shu yerda yana bir narsaga tanbeh beramiz bir qur'on qissalari darsida ham ko'p gapirganmiz bu narsani bu ham asl muammolaridan uki dinni xalqni savalash uchun kaltak qilib olish ko'pchilik savol beradi ey uning o'zingni haq deysan buning o'zingni sarhaq deysan buning buningni bunin, saroyimulla deysan qaysinin gapiga ishonish kerak deydi shu darajada mushkulmi mü shu narsa <laughs> haligacha men ajablanaman shunda shu şu darajada mushkul deb o'ylaydimi odamlar shu narsani sizga bitta yana mana misol kim haq kim saroy mulla ekanligiga kimni ko'rsangizki dindan gapirganda dinni xalqni savalashga ishlatsa bilingki saroy mulla u uni tilidan xalq hech qachon salomat qolmasada va ayonlarga kelganda kattalarga kelganda og'ziga lom yutib olsa ana shu saroy mulla degani mana haq dinni alomati haq din faqatgina ezilgan xalqni yanada ezish uchun gapirilmaydigan narsa emas haq din birinchi o'rinda saroyga keladi ayonlarga keladi dalil bu narsaga mana mana shu oyat bunga o'xshagan o'nlab oyatlar bor qur'onda olloh qanaqangi payg'ambar jo'natgan bo'lsa birinchi o'rinda uni ezilgan xalqqa jo'natmagan uni ustiga battar o'lganni ustiga tepadigan qilib balki o'shalarni ezayotganlarga jo'natgan mana zuhruf surasining qirq oltinchi oyatida ham xuddi shuni aytyapti ollohba isro musoni oyatlarimiz bilan ezilgan bani isroilga jo'natdikmi battar ezish uchun ularni borib faqat odamlarga borib ana shunaqangi zino qilmanglar o'g'irlik qilmanglar g'iybat qilmanglar qo'ni qo'shniga yaxshilik qilinglar deyish uchun jo'natdikmi payg'ambarni ha bular haq lekin faqat shu uchunmi ya'ni xalqni savalash uchun kaltakmi din yo'q olloh aytyaptiki musoni oyatlarimiz bilan fir'avn va uning ayonlariga jo'natdik saroyga jo'natdik ya'ni endi sizga savol mana o'sha odamga qanday qilib haqni topsam ekan uning buningni saroy mulla deysan buning buningni saroy mulla deysan deb yurganlarga ko'ring bir odam gapirayotgan gapida uni tilidan podshohlar salomat qolsada xalqdan hech kimsa salomat qolmasa ana shu saro mullalik degani bir odam aksi bo'lsa ezilgan haqni ezavermasa amri ma'ruf qilsa nahi munkar qilsada lekin malomatni podshohga qilsa ayonlarga qilsa mana bu haq davat degani nimasi qiyin ekan buni e ikkilanib qoldik qaysi biringa ergashishlikni bilmaymiz shunchalik qiyin ekan bu odamda shunaqangi ozgina tafakkur kerak shu ikkita gapni tahlil qilish kerak ikkita odamni uslubini bo'ldi shu bilan ayon bo'ladi shundan keyin ham endi tushunmayapman desa bu odam o'zi mana yuqorida oyatda aytilinganidek shapko'r bo'lib ko'r bo'lib qolgan bo'ladi o'zi keyin endi karga eshittirib bo'lmaydi dediku olloh ko'rni hidoyatlab bo'lmaydi endi dedi ana shunaqa bo'ladi bu keyin bunga biz ishora beryapmiz kim xohlasa buni tafsilotini mana qur'on qissalarida muso alayhissalom siyratida gapirdik din faqat ezilgan odamlarni ezish uchun kelgan narsa emasbu podshohlarga kelganda esa ularni bironta muammosini gapirmaydi yoki yo'qmi ularda shu xalqda bor ayb gunoh podshohlarda yo'qmi borku ularda undan kattasi ham bor ha endi ularga kuchimiz yetmayapti olloh toqatdan tashqariga buyurmaydi deydi ba'zilar ha unga kuching yetmasa bu xalqni ham xuddi shunday insofqida yoki yahudiymisan <laughs> sen yahudiylarni <laughs> dini shunaqa bo'lgan sharaflilar o'g'irlik qilsa qo'yib yuborishardi kambag'alar o'g'li qilsa olib kelib qo'lini qirqishardi shuni yani aytdilarku rasululloh sollallohu alayhi vasallam silarni oldingilarni halok qilgan narsa shu deganlar dinni faqat ezilganlarni ustiga qo'yiladigan ahkom qilib olish hobuki alloh aytyapti mana fir'avnga jo'natdik va uning ayonlariga jo'natdik men olamlar robbisidan elchiman sizlarga sizlargal shuni tafsirida agar o'zing tafsir qilyapsan desa kimdir ochib qarang oh so'zman so'z sus keltirganlar shu so'zma so'z aytaman u kishini gaplarini ila firavnamalai deganda ya'ni deydilar ilal o'zaro val umaro val qoda vazirlarga jo'natdik amirlarga jo'natdik bosh qo'mondonlarga jo'natdik qiptilardan bo'ladimi ular yoki o'sha bani isroildan mana qorunga o'xshagan kattalari bo'ladimi deydilar qarang qanaqa tavsir qilganlar hozir diniy siyosatga aralashma teginma podshohlarga ishing bo'lmasin deydi nimaga ishimiz bo'lmas ekan muso alayhissalom shu uchun jo'natilgan qachonki muso ularga bizning oyatlarimizni ya'ni ollohni mo'jizalarini keltirganlaridan keyin va ollohni buyruqlarini ular undan kula boshladilar mo'jizalardan mana shu ham biz avval darslarda de ko'p aytganmiz insonni botilligini alomati masalan bir odam bilan tortishyapsiz tasavvur qiling raqibmiz bular bo'lmas bu narsaga ha ha qooti ha, ana yani shunda bilingki bu odam ich iç ichidan yonib ketyapti va ko'pincha mana shunaqa odamlarni ko'rasiz bugungi kunda mana postlar qo'yishadi saroymullar boshqalar shu paytda ko'rasiz postida har ikkita gapni birida va ha ha qilib tanglagini ko'rsatgan simaylikcha qo'yib qo'yadi yani ana shu uslub firavncha uslub Yani endi bir odam bilan odam bahs munozara qilayotganda irinoi nima kulgulik narsa bo'lyapti bu yerda nimasiga kuladi uni bu kibrdan dalil va ichidagi alamdan dalil shuni kulgi bilan chiqarib yubormoqchi bo'ladi aslida nima maymun o'ynatyapti uni kuladi bu yerda ha raddiya qilib sindirib tashlabti ham deylik nimasi kulgilik uni bu insonni ichidagi ujubdan manmaligidan dalil o'ziga bino qo'yganligidan fir'avn xuddi mana shunaqa edi qarang abu muso alayhissalom ochiq mo'jizalar ko'rsatyaptilar kulyaptilar ular deyapti olloh nimasi kulgili nima bo'lyapti ao'ayaptimi kulaydigan bu yerda aso ajdarga aylanyapti qo'llaridan nur taralayapti muso alayhissalomni boshqa mo'jizalar sodir bo'lyapti nimasi kulgili buni ana shunaqa bo'ladi botil ahli har doim har ikkita gapni birida tanglagini ko'rsatib va ha qilaveradi hech kulgilik narsa bo'lganligi yo'q tabassum tabassumboshqa marsa masalan ulamolar siyratida biz aytganmiz raqibini tabassum bilan sindiradi deyingan ba'zi ulamolar bu sunnat tabassum mana arabiylar kelib rasulullohni yoqasidan tortsa ham tabassum qi'lib o'tiradi biz bu yerda doha aytyapmiz ya'ni ana shu taylani ko'rsatgan simaylik qo'yib qo'yaverish masalan hozirgi zamonda yoki bo'lmasa mana shu qahhaha otib kulaverish mana shu insonni aslida kibridan ujbidan ichida alami tiqilib ketganligidan dalil uni o'zicha kulgu bilan chiqarmoqchi bo'ladi odam ular undan kula boshladilar keyingi oyatda aytadi qirq sakkizinchi ularga biz qanday bir oyat ya'ni mo'jiza ko'rsatmaylik albatta u o'zining sherigidan katta bo'lardi ya'ni fir'avnga ko'rsatilayotgan mo'jizalar borgan sari kattarib borgan alloh oyatda aytgandek tufon balosini jo'natdik chigirtka balosini jo'natdik bit balosini qurbaqa balosini qon balosini alohida alohida mo'jiza qilib jo'naterdik borgan sari mo'jizalar yiriklashib boradi lekin ko'zi ochilmadi ularni ollohni sunnati shunaqa ekan qarang odamni ko'zini ochish uchun tanbehni kattartirib boraveradi birdaniga osmondan tushgandek bo'lib katta balo jo'natmaydi kichkina kichkina e balolar balolar kattaradi yanada kattaradi yanada kattaradi toki ko'zingiz ochilsin sinov ham xuddi shunday insonga mo'minga kelayotgan va gunohi uchun kelayotgan balo ham xuddi shunday kattarib boraveradi maqsad nima ekan ulardan bu hali ollohni bir balosi emas u tanbeh bunga mana shunaqangi ofatlar ularda azob bilan ushlardik maqsad nima azob berish uchunmi yo'q alloh azob bersa tirik qo'ymasdi uni maqsad qaytsin shu yo'lidan shu botil yo'lidan tug' yonidan qaytsin ana shu uchun ularni har xil ofatlar bilan azoblab ushlardik deyapti olloh azob bersa qaytish uchun azob berar ekan qarang dunyoda azob bersa ya'ni agar olloh azob beraman desa bir insonga dunyoda azob bermaydi oxiratga olib ketadi uni endi ko'radi azobni endi shu yerda yana bir narsaga tahbih berishimiz kerak insonga kelayotgan azoblar musibatlar har doim ham siz ollohga mahbubligingizdan mevali daraxtligingizdan emas ekan qarang hozir odamlarga ko'pincha balo kelsa birdaniga o'zini mevali daraxtga aylantirib oladi ha o'zi olloh sevganiga musibat beradi ha shu biz ham bir ollohga mahbub joyimiz bor ekan shekilli boshimizdan balo almay qoldi degan usubga o'tib oladi yoki atrofidagilar uni shunga shunaqa unga shunaqa qilib bir bino qo'yishadi ha o'zi alloh sevganiga shunaqa balo beradi qarangki har doim ham sevganiga balo bermaydi ekan gunohga botib ketganga gunohdan qaytsin deb ham balo berar ekan azob bilan ushladik nega fir'avnni sevganimiz uchunmi yo'q qaytish uchun deyapti bu narsani yaxshi tushunib olish kerak aksar odamlar bugungi kunda mana profillariga qo'yib olgan rasmlardan ana shu aqidadaligini his qilasiz musibat ichida işte yurganda olloh o'zi ol sevgani uchun musibat beradi o'zi iymon kuchlikka qattiq zarba keladi degan gaplarni profillarga qo'yib olishadi masalan bu degani meni iymonim kuchlik meni olloh sevadi degani hop bu narsa rost lekin inson o'ziga uz o'zi buni bino qo'yib gapirishligi to'g'ri emas aksini aytish kerak odam meni bir gunohim ko'p shuning uchun boshim balodan chiqmay ketdi tavba qilishim kerak deyish kerak azob bilan ushlaymiz qaytish uchun shu botil gunoh yo'llardan endi ular qaytdimi shunda firavnlar mana qaytdi azob kelgandan keyin duptor kelgandan keyin mana muso alayhissalomga aytishdi ular aytdilarki ey sohir sehrgar muso alayhissalomni aytishyapti ya'ni sen robbingga duo qil senga bergan ahdlari bilan albatta biz hidoyatlanuvchimiz ya'ni bo'ldi qaytamiz o'zimizni yo'limizdan hidoyatlanamiz robbingga duo qil senga bergan va'da sabab duoyingni mustijob qilsin deyaptilar mana shu yerda ham xuddi fir'avnlarni quishga o'xshashligini topasiz birinchidan boshiga balo kelsa ey olloh deb qoladi ravn ham shunaqa qilib qolgan ekan qarang robbingga duo qil deb qolgan ekan buni musulmon qilmagan lekin ko'pchilik hozir shunaqa deb o'ylaydida bir odam borib bir tog'ut masalan mullalardan duo qilinglar desa xursand bo'lib ketadi qara xudoga ishonar ekan deydi firavn ham muso alayhissalomga aytgan duo qilmang degan abu jahl abu lahablar ham rasululloh ularni qarg'aganda qo'rqib ketgan qarg'ama bizni duo qil degan xuddi bir xilmikan tarix takrorlanishini qarang ikkinchidan mus alayhissalomni sehrgar derdi ular qarang firavnlar ey sohir deb robbingga duo qil deb quryash ham xuddi shunday rasululloh alayhi alahivasallamni sehkrgar dedi ana shu uchun hozir muso alayhissalom qissasi keltirilinyapti bu yerda rasulullohga yani aytilingan tanalar muso alayhissalomga aytilingan tanalarni o'zi ekanligi va fir'avnni rolini esa tarix xuddi shunday takrorlanib hozir quraysh ijro qilayotganligi gapirilyapti robbing senga bergan ahd bilan bizga duo qil deyishyapti nima de edi u robbing bergan ahd ya'ni olloh va'da berdiku muso alayhissalomga agar iymon keltirishsa to'xtatamiz dedi azoblanib shuni nazarda tutyapti ular robbing senga bergan shu va'da sabab mana iymon keltiramiz to'xtatsin deyapti demak boshga balo kelganda ey xudojonim deb qolish odamni musulmon qilmaydi ha. fir'avn ham shunaqa qilib qo'ygan endi bu yerda bir narsaga qarang ular muso alayhissalomni ey sohir deyapti muso alayhissalomdan duo so'rab turib u kishini sehrgarlikda ayblashyaptimi bunga har xil ma'no berilgan birinchidan aytilinganki ular istehzo qilyapti ya'ni duo so'rayotganda ham muso alayhissalomni istehzo qilib duo so'rayapti ba'zi odamlar bor shunaqa taqsir bizni bir duo qilib qo'ying deb haligiaqa istehzo tarzida duo so'raydi ko'pincha ateistlar ana shunaqa odamlardan' eshitasiz mana shunaqa narsalarni shunaqa qilgan ular deyingan ey sehrgar bizni duo qilib qo'y deb ikkinchi tafsirda ular ey sehrgar degandan maqsad g'olibu saharo degan narsani nazarda tutishgan muso alayhissalom sehrgarlardan g'olib bo'ldilarku shu nazarda tushgan ey sehrgarlardan g'olib bo'lgan zot duo qiling bizni haqqimiz uchinchi tafsira ey sohir deganda ular o'tmishda muso alayhissalomni sehrgar deb o'rganib qolgan o'shani nazarda tutshyapti ey sehrgar deb o'tmishdagi gaplarini nazarda tutib aytishyapti to'rtinchi tafsir <laughs> ular sehrgar deganda olim degan ma'noda ishlatishgan chunki o'sha zamonda kahanalar bo'lgan olimlar deyilngan ularni sehrgarlar o'zlarini olim deb tanishtirgan odamlarga hech kim bilmagan narsalarni bilgan ular rostdan ham masalan mana piramidalarni qurilish sirlari o'liklarni mumiyolash sirlari haligacha buni odamlar to'liq tushunib yetolganligi yo'q o'shani kohinlar bilgan qolbinlar ular shu ilmlarni vahiy orqali olyapmiz degan ular ham jinlardan vahiy orqali shu uchun kim bir hech kimsa tushunmaydigan gaplarni gapirsa hech kimsa tushunmaydigan ishlarni qilsa fir'avnlar uni sohir degan muso alayhissalomni ham shu uchun sohir degan hech kimsa tushunmaydigan ihlarni qilyaptilarda muso alayhissalom mana ilonga aylanyapti asolari boshqa ishlari mo'jizalari ana yani shu uchun u kishilar ular hozir muso alayhissalomni sehrgar deyapti maqsadlari to'g'ri xullas ya'ni nima demoqchi hech kim qilolmaydigan ishni qilasan sen bizda ham ana shunaqa qilib hozir boshimizdan baloni art deyapti endi qarang shu narsaga raddiya bildirdilarmi muso alayhissalomh yerda to'xta sen kimni sehrgar deyapsan avval Animals... kelishib olaylik shundan keyin duo qilaman senga men menga tuhmat qilyapsan hozir sen men sehrgar emasman dedilarmi statistics... yo'q chunki muso alayhissalom ularni bu yerda maqsadini tushunib turganlar maqsadi ular hech kimsani qo'lidan kelmaydigan kim ishlarni qila olasanku shu muammolarimizni ham dem arid demoqchi ana shu uchun hozir maydalshmayaptilar musus alayhissalom yo to'xta sen sehrgar dema meni avval keyin gaplashamiz unaqa maydalashganlari yo'q bu yerda juda katta bir, bir tanbeh bor bugungi kunda mana shu narsani bir odobni o'rganishi kerak odamlar va shu bilan siz haq botil kimligida kim tarafdaligini ham ajratib olasiz misol uchun qarang gohida mana shunaqangi johil odamlar keladida sizga ey taqsir deydi taqsir deb gapiradi aslida taqsir degani yaxshi gap emas aslida taqsir degani bir kamtik odam degani ojiz odam degani taqsir degani ko'pincha ba'zilar arab tilini bilib olgan kishidek bo'ladida mana shunaqa paytda siz avval taqsir degan gap nimaligini bilib oling biz sizga taqsir emasmiz deb gap boshlaydi ana shu odamni pastkashligidan bu odam maqsadi aniq sizni bir domila demoqchi u taqsir nima deganligini bilmaydi o'zi bo'ldi maqsadini oling qo'ying nima deyayotgan <laughs> bo'lsa deyaversin yoki masalan sizni e, mulla deydi namoz o'qigan odamni bizda odamlar mulla deydi ha endi sizni bir ishinizni ko'rib qolsa ha mullani qilib yurganini qara deydi shunda ko'pchilik o'zicha o'zini oqlayman deb men senga mulla emasman men musulmonman deydi demang shunaqa bizda odamlarda o'sha musulmonni mulla deb o'rganib qolgan u mulla nima deganini o'zi ham bilmaydi u xullas maydalashmang bir odam gapirayotganda sizga bir maqsadi ma'lummi sen bu yerda nima demoqchisan bu degani nima deganini o'zi bilasanmi degan gaplarni gapirmang bu razil pastkash odamlarni ishi mana shuni hozir ko'ryapsiz mana shu saroy mullalarda yuqorida aytganim haq bilan botilni ajratib olasiz shundan deganim ham shundan bir saroy mulla kreditga pul olib uylanishga ki patvo berdi keyin bir odam kelib unga aytyapti bir riboga patvo berdingiz qayerda bor kim bunaqa patvoni bergan desa to'xtang to'xtang o'zi menga riboni tarifini ayting deyapti haligi odam men qayerdan bilaman riboni ta'rifini deyapti a unda nima qilasiz menga aql o'rgatib deyapti ana shu eng razil o'zini o'sha g'olib bo'lishdan boshqa narsani maqsad qilmagan odamni ishi ha bu odam riboni tarifini bilmagani bilan maqsadi ma'lumku to'g'rimi o'sha kredit degan narsa ham ribo shuni aytmoqchi uni ta'rifini bilish bilmaslik nima qizig'i bor bu yerda yoki jihoddan gapirish uchun sen birinchi uni tarifini aytchi deydi hijratdan gapirsangiz birinchi sen uni tarifini aytchi deydi ana shu odamni bir razilligidan hech qachon ahli sunna odam yoki olim inson unaqa bo'lmaydi mana shunga dalil mana shu oyat deyapmiz hozir qarang ular muso alayhissalomni ey sohir bizga duo qil desalar maydalashib to'xta to'xta sen sehrgarni tarifini ayt birinchi sen kimni sehrgar deyapsan shunga qarab gaplashamiz seni duo qilamiz deganlari yo'q ha nima desa duoversan maqsadi ma'lumku

adam mufrotda kelgan rivoyat agar firavn menga barakallohu barakullohi desa men ham unga vafik dedim deganlar ha senga ham alloh baraka bersin dedim deganlar firavunga qarab bu tovutga duo qilish bo'lib qolmaydimi desangiz sizni duo qilyapti ekan siz ham unga yaxshilik javob qaytarib qo'yasiz va bu yerda muso alayhissalom o'zlaridan o'zlari firavnni olloh rahm qil yoki fir'avnga o'zing najot ber deb <Zum> o'zlaridan <voi transfer> o'zlari <compteais> duo qilayotganlari yo'q u hidoyatlanishni işte, va'da qilgani uchun duo qilyaptilar va'da qilyapti u nima endi hidoyatlanaman deb kelib turgan odamni haydashimiz kerak biz kimdir shu yerda aqllilik qiladi a buni niyati ma'lum iseo qilmoqchisizlarni hidoyatlanmaydi baribir deydi sizga savol shunaqa hidoyatlanmasligini olloh bilmaganmi olloh yaxshi bilib turgan hidoyatlanmasligini lekin shunga qarab shunga qaramasdan muso alayhissalom duo qilishligini olloh rad qilmadimi u mustijob qildimi mana keyingi oyatni qarang elliginchi oyatdayati qachonki ulardan biz azobni ochganimizdan keyin ahdini buzdilar iymon keltirmadilar ya'ni olloh bilgan ular o'yin qilayotganini lekin unga uzr qolmasin duo qilb men iymon keltiraman deganda bo'pti mana duo qilamiz qani iymon keltirsin bilamiz u bizni ustimizdan kulyapti o'zi sekin bopladim deb ketadi lekin o'zini o'zi poplagan bo'ladi bugun qo'shtini ochdik mohidlar bor ey qanday kunlarga qoldik deydimiz tog'utlarga o'yinchoq bo'lib qoldi biri chiqib qur'onni oyatini o'qiydi boshi yalang biri chiqib hadis aytadi biri o'zi tog'ut deydi nima qilish aytmasligi kerakmi qo'ying aytsa aytaversin endi nima qur'on aytish ham hadis aytish ham monopoliyami bizga buni musulmon aytsin kofir aytmasin degan narsa qayerda bor bu gap ha u ustidan kulibyotibdi deydi kulsa kulaversin o'zini boshiga yetadi ustidan kulsa fir'avn ustidan kulmaganmi edi men duo qildim deb ustidan kulgan o'zicha bopladimi degan lekin o'zini o'zi boplagan bo'lgan o'ziga o'zi hujjatni qoyim qilgan qo'ying shuning uchun bugungi kunda ham tog'ut bo'ladimi amerikani tog'uti rossiyani tog'uti bo'ladimi o'zimizdagi bo'ladimi qaysi bo'lishidan qat'iy nazar oyat aytsa aytaversin nimasi uni xorlik qanaqa kalla bo'larda ajablanasiz nimasi xorlik bir odam oyat aytsa aytaversin o'ziga o'zi hujjatni qoyim qiladi hadis aytsa aytaversin o'ziga o'zi hujjatni qoyim qiladi dinni ustidan kulib qo'yolmaydi bular mana mana shunaqa qilib firavinlar ham o'zicha duo so'radi keyin boplab qo'ygandek muso alayhissalomni ustidan kulib azob ketgandan keyin ahdni buzdi deyapti ya'ni iymon keltirmadilar endi shuni bilib olingki bir insonni duosi mustijob bo'lishi yoki bir inson haqqiga qilingan duo mustijjob bo'lishligi insonni olloh huzurida bir haqligini alomati emas ekan birinchisiga dalil insonni o'zini duosi mustijob bo'lishi ham haqligiga alomat emasligiga shaytonni duosi mustijob bo'lgandeganda qiyomat kunigacha menga muhlat ber ey robbim desa sen muhlat berilganlardansan ha shaytonni ham darajasi kuchli ekanmi qarang man duosi ustijob bo'lyapti kim shunaqa deydi endi ikkinchidan mana bir inson haqqiga duo qilsangiz mustijob bo'lsa ya bu odamni olloh huzurida martabasi bor ekanda qara uni haqqiga duo qilinganida mustijob bo'ldi deydi ba'zilar firavnni ham mana haqqiga qilingan duo mustijob bo'ldi yani, balo artsin deb duo qil degandi baloni artdi olloh firavnni ham olloh huzurida martabasi bormi endi hech qachon ana shu uchun ham duoni mustijob bo'lishi hech qachon martabadan yani dalolat emas olloh kofirlarni ham duosini mustijob qilaveradi mana kima oyatida aytgan dengizda yolg'iz qolib ketsalar yolg'iz olloh duo qilib qoladilar degan yani. tashqariga ularga keyin duosini ti qilib omonlik bersak yana shirk keltiradilar degan yani. keyingi oyatda aytadi endi mana qarang muso alayhissalomni bitta duolar bilan balo arib ketyapti duo qilmasalar balo kelyapti ko'rinib qoldiku to'g'rimi kuch kimda de demak muso alayhissalomda firavn alamidan ana shu paytda qishqirib yubordiy aa favn fir'avn qavmiga chiqib nido qildi nido deganini qarang shu yerdaqoa firavn demayapti olloh nada degani ana shu pishqirib pishqir qarang alamidan haqni kuchi mana shunaqa bo'ladi haq odamlarni to'g'ridan to'g'ri bolib masalan zaif paytda o'ldira olmaydi lekin shunday qiladiki pishqirtirib yuboradi baqirib yuboradi alamidan ana shuni ham bugungi kunda ko'rasiz mana saroy mullalariga qarasangiz har hafta juma kuni chiqib pishqiraveradi pishqiraveradi adashganlar bemazhablar vahobiylar terroristlar o'ldiryaptimi odamlar bor borib bu yo'q lekin haqni kuchini dalili ana shu haq botilni bo'kirtirib yuboradi an shunaqa deyapti qarang alamidan qavmiga chiqib baqirib yubordi holaya qavmiy deyapti ey qavmim qarang men sizlarni xudoyingman deb yurardi avval odamlarga endi popoygi pasayib qoldi ey qavmim deb qoldi ularni bunday ko'nglini ovlashga harakat qilib qolyapti ana shu haqni faoliyatini natijasi mana odamlarni qul qilishdan to'xtadi mana ey qavmim deyishga o'tdi men robbingman derdi hammaga qarab to'g'rimi odamlar aytadi nima foydasi bo'lyapti da'vatni deydi aytyapmizki mana shunaqa popoygi pasayadi odamlarga o'zicha mehribon bo'lib o'ziga o'zicha g'amxo'r bo'lib qoladi odamlarga tog'utlar ya qavmiy deyapti mehribonlik qilib ey qavmim misr mulki meniki emasmi axir mana anhorlar mening tagimdan oqib yotibdi ko'rmayapsizlarmi axir ya'ni axir ko'rmayapsizlarmi bu muso kimligini meni kimligimni deb yonib ketyapti f misr mulki meniki bo'lsa anhorlar tagimdan oqib yotgan bo'lsa musoga qaranglar hech vaqosi yo'q uni yoki men yaxshimiman yoki mana bu xor <yama> pastkash o'zi gapini tuzuk quruq bayon qilib berolmayotgan muso alayhissalomni aytyapti bu yaxshimi deyapti ya'ni mana bu ham yuqorida aytganimizdek ancha fir'avnni popugi pasayib qolganligidan dalil chunki o'zini muso alayhissalom bilan taqqoslayapti kim yaxshi deyapti avval men xudoyingman dedi hammaga qarab endi fir'avni yaxshiligini alomati nima emish misr uniki ekanligi emish va uni tagidan anhorlar oqib yotgan ekan mana bu ham avval darslarda aytganimizdek saviyasi qay darajada pastligidan hayot haqida tasavvuri fir'avnni shu bitta misr qishlog'i tagidan oqib yotgan ni hayot desa shuni tushunadi saviya shu darajada tor mana qarang past misr uniki ekanligi uni haqligiga alomat ekan misrdan katta misrdan chiroyli shaharlar borku unda ular ham o'zini yaratganman desa bo'ladimi ular ham haqmida shu jihatdan ham fir'avnni qurayshga o'xshashligini qurayshni firavnga o'xshashligini topasiz chunki qurayin ham xuddi shunaqa dediku avvalda rasulullohni sehrgar folbin deb ayblashdi keyin popuylari pasayib hao qur'on tushishi kerak ekan yaxshi lekin mana makka yoki toifadan bir kattalarga tushishi kerak edida u dedi saviyasi shu darajada tor olam haqida tasavvuri faqat makka bilan toifni biladi boshqani bilmaydi xuddi shu qurayishni e, fe'li tarixdagi fir'avnni fe'lini takrorlanganimikan bir insonni olloh huzurida martabasi unga shu dunyoda berilib qo'yilngan saltanat bilan o'lchanishi kerak ekan xuddi shu firavnni uslubi mana quishdi qilgan ishi ham misr mulki menga shuning uchun men afzalman bui deyapi anhorlar tagimdan oqib yotdi deyapti ya'ni neldan irmoqlar ochib olib kelib tagidan oqizib shunaqa qilib qo'ygan bo'lganda endi firavnlar bu nimasi ajablanarlik ekan shu bilan o'lchanadimi kimni haq kimni nohaqligi bu har qanday odamni qo'lidan keladigan narsaku uplasa bo'ladi uni to'g'rimi men yaxshiman yoki mana bu pastkash yaxshimi deyapti mahin degani kambag'al xor degani muso alayhissalomda chunki pul yo'q edi mansab yo'q edi u kishida oddiy bani isroildan chiqqan odam edilar bani isroilni qul deb bilardi u firavnlar qitilar vayaka yubi deyapti yana ya'ni tuzuk quruq gapini bayon qilib berolmaydi deyapti ya'ni buni ikki xil tafsiri bor ya'ni birinchisi muso alayhissalom haligi yoshliklarida chug'ni og'izlariga solib qo'yganlaridan tillari tushib bo'lib qolgan shuning uchun duduqlanib gapirganlar mahrajlari to'liq chiqmagan deyilgan shuni aytyapti tana qilib tuzuk quruq gapni bayon qilib berolmaydi deyapti endi shundan bilasizki insonni ana shunaqangi jismoniy xilqatidagi kamchiliklariga o'tib ketish birdaniga uni ko'rinishiga tana qilish bu inson qo'lida bo'lmagan narsalarga tana qilish ham botil ahlini alomati hozir bunday qaraydida da'vatga chiqqan insonlarni gapidan ayb topolmasa keyin uni xilqatidan ayb topishga o'tadi qarasangiz buni o'zi turishini qara ko'zini qara burnini qara e, uni yuzini qara xunuk ekan rangini qara qop qora ekan ana shunaqa qilib tana qilishga o'tadi qarasangiz bu fir'avnni uslubi ekan muso alayhissalomni tili tushishligini bahona qilyapti bu birinchi tafsirdik ikkinchi tafsirda aytilinganki yubin deyinganda <gabim> tlini, tlini yani tuzukquruq gapini bayon qilib berolmaydi degani muso alayhissalom o'n yil madiyan shahrida yashaganlarida qibtiy tilni unutib qo'yganlar oziroq qibtiy tili firavnni tili yani shunda gapirganlar qibtiy tilida lekin o'ylanib o'ylanib gapirganlar firavnni tilida ya'ni aslida muso alayhissalomni tili ibroniy til bo'lgan firavnni tili emas hozir demak uchta lug'at aralashib ketadi muso alayhissalomni birinchisi qibtiy lug'at ikkinchisi o'zlarini ibroniy lug'atlari uchinchisi madiyan shahrini lug'ati ana shu lug'atlari aralashib ketgani uchun muso alayhissalomni fir'avn shuni bahona qilyapti o'zi nima deyapsan tushunib bo'lmaydi gapingni tuquroq deyapti bu ham xuddi shunday botil ahlini alomati hozir masalan siz da'vat asnosidami bir ikki marta o'zingizni shivanizni gapirib yuborsangiz u nima deyapti bir kulgili gap gapiryapti deb ustidan kuladi qarasangiz unga siz ona tilida haligiaqangi jurnalistlar tilida gapirishingiz kerak ekan adabiy tilda ya'ni ana shuni bahona qilgan deyilgan holbuki bu gaplar bahonalar hammasi o'rinsiz chunki muso alayhissalom shu da'vatga kelishdan avval mana shu narsani bilib ollohga duo qilganlar ey robbim meni qalbimni och ishimni oson qil tilimdagi shu bog'ishni yech deganlar ya'ni o'sha dudug'lanishmi kuyib qolgandan tillari yoki mana shu ibroniy tillar yoki qiptiy tillarni unutib qo'yganliklarimi shularni mendan yech deganlar olloh nima dedi buni qobilida akamni mana xorunni vazir qil dedilar mendan tili fasohatliroq dedilar olloh aytdikidedi so'raganing berildi senga ey muso dedi demak muso alayhissalom duduq bo'lmaganlar da'vat qilayotgan paytlarida va u tildan nuqsonlari ham bo'lmagan ibroniy yoki qifiy tildan bu o'tmish bilan tana qilish fir'avn hozir muso alayhissalomni o'tmishda shunaqa bo'lganliklari bilan tana qilyapti mana bu ham botil ahlini alomati eski bir narsani ko'tarib chiqish ha o'zi sen falon vaqtda falonday qilib yurarding degan gapni ko'tarib chiqishligi yoki fir'avn o'zi tushunmaganidan alamini muso alayhissalomga to'mkagan e o'zi nima deyotganingni o'zing tushuna olyapsanmi sen degan xuddi shu uslubni hozirgi zamonda ham ko'rasiz botil ahl o'zini miyasiga sig'mayotganini alamini da'vatchilardan oladi e o'zing nima deyotganingni o'zing tushunyapsanmi deydi yaxshi tushunib turibmiz nima deyotganini musulmonlar ham yaxshi tushunib turibdi nima deyotganimizni sen saviyang torlik qilyapti tushunishga bu gaplarni alamingni sen u da'vatchidan olma bu firavnni uslubi miyasi torligini alamini uso alayhissalomnin <laughs> olyapti o'zi sen nima deyotganingni tuuk qurib o'zing tushunmaysan deb zarda qilyapti muso alayhissalomga ho'p aytaylik fir'avn aytganchalik ham bo'lsin deylik ya'ni muso alayhissalom u aytganchalik mahin bo'lsinlar xor bo'lsinlar ya'ni kambag'al ishvaqosiz ha sen shu darajada tiling burro gapga usta ekansan deylik endi shunday zo'r bo'lsang o'zingni <su> muso <su> <su> alayhissalom bilan nega taqqoslayapsan muso alayhissalom shunday xor bo'lsa hech zamonda tarozini bir pallasiga ko'mirni qo'yib ikkinchi pallasiga tillani qo'yib qaysi yaxshi deyilnadimi tilla bo'lsang sen narigi tomondagilar ko'mir bo'lsa qaysi yaxshi deyiladi hech qachon demak hozir bu yerda bir narsada tuhmat qilyapsan sen o'zingni tilla deganingda yolg'on yoki muso alayhissalomni ko'mir deganing yolg'on ikkalasi ham yolg'onasi o'zicha o'zini tilla men zo'rman degani ham muso alayhissalomni mahin ko'mir bu degani ham tuyquruq gapirolmaydi degani ham yolg'on edi shunchalik zo'r bo'lsang o'zingniunga taqqoslab o'tirmas eding sher o'zini hech qachon it bilan tenglashtirib men zo'rmiman men kuchlimiman it kuchlimi deydimi hech qachon shunday deyotgan bo'lsa bu sher sher emas o'zi degani o'zini itga taqqoslasa biz bu narsalarni fir'avnni tushunchasi bo'yicha gapiryapmiz ya'ni firavin aytganchalik bo'lsa ham deb yani aslida nailla hech qachon muso alayhissalomni mahin yoki bir tuzukqur gapirolmagan deyish emas maqsad bu hammasi tuhmat xor bo'lmaganlar hech qanaqa lekin uni nazdida xorlar endi chunki u azizlik xorlikni pul bilan o'lchaydi gapira olmagan degan gapi ham yolg'on dedik gapira olganlar uni miyasi torlik qilgan muso alayhissalomni gaplarini tushunishlikdan ha endi mayli shunga ko'ra ham aytyapmiz agar shunday bo'lsa ham deylik sen o'zingcha o'zingni zo'r desang u kishiga taqqoslab <laughs> men yaxshiman u yaxshimi deyishing o'zi noto'g'ri xuddi shu uslubni hozirgi zamonda ham ko'p muammolarni ochishlikka foydalansa bo'ladi hozir sarom mullalar chiqib aytyaptiki har jumada chiqib ma'ruzada aytadi bular o'zi tamom bo'ldi bularni yuzini ochib qo'ydik bularni deydi kimga xizmat qilayotganini fosh qildik bular sharmanda bo'ldi tamom bo'ldi deydi ha shunday tamom bo'lgan bo'lsak bu har jumada nimaga gapirasan ge buncha qo'y tinch qo'y bizni hali tamom bo'lganimizga shuncha kuyunayotgan bo'lsang har jumada gapirib agar endi tamom bo'lmasak nima qilarding yuz marta sanoq qilib gapirardingmi har o'tirgan turganingda tasvir qayishni işte, o'rniga paloncha paloncha deb sanoq qilib hamma tashqaridagi da'vatchilarni sanoq qilarmiding yuz martadan ularni hali tamom bo'lganiga shuncha kuyunayotgan bo'lsang o'tirsang tursang masjid bormi maktab bormi televizor bormi radio bormi minbar qolmaydi hamma yoqda adashganlar bemazhablar vahobiylar palonchilar shuncha hali u tamom bo'lganiga shuncha kurashilyaptimi sen shunchalik kuchli bo'lsang qo'y o'z holmizga bizni shunchalik yoki qo'rqoq bo'ladimi odam tamom bo'lgan deb aytadida bir odamni keyin tamom bo'lgani bilan shuncha ovora bo'ladi bu shu darajada qo'rqoqligidan u o'lib bo'ldi de bular deydi de, o'ligidan ham qo'rqadi lekin yoki yolg'on tamom qildik degan narsa o'zing tamom bo'lgansan shuning uchun shu darajada qo'rqyapsan ikkala holatga ko'ra ham demak noto'g'ri uslubda ketyapti yo o'zi tamom bo'lgan degan gapi tuhmat tamom bo'lgani yo'q hech kim yo'q aytaylik ular aytganchalik bo'lsin ham deylik tamom bo'lgan taqdirda ham lekin sen shu darajada o'zing qo'rqoqligingdan bu yerda dalil bu narsa shuni tan olib qo'yyapsan firovna ham hozir xuddi shu uslubi bilan o'zi o'zini xorligini tan olib qo'ydi mana xor deyaptida muso alayhissalomni o'zini taqqoslayapti u kishiga yan o'zing xor ekansanda demak xorga o'zing taqqoslasang bu ham xuddi shu qurayshni ishlari qarang mana rasululloh sallallohu alayhi vasallamga vahiy kelmaslig kerak ekanda toifdagi makkadagi valid ibn mu'iraga o'xshagan uvatib masudga o'xshaganlarga vahiy kelishi kerak ekan xuddi shu tarixni mana quraysh takrorlagan firavnni gaplarini keyin aytadiki firavnni gapini yana olloh keltiradi qanidi <fali> unga tilladan bilak uzuklar tashlansa ya'ni muso alayhissalomga osmondan bilak yuziklar tushishi kerak ekan yoki u bilan unga qo'ltiqlashib farishtalar uning yonida kelsa yonma yon bo'lib ana shunda endi ishonardik deyapti bu ham xuddi makka mushuklarini gaplarideyishgan ular payg'ambar layhissalomga qarab seni bir tilladan uying bo'lsa edi senga ishonardik payg'ambarlig savyan qarang yoki sen bilan bir maloikalar a deyishgan ular ham tarix takrorlanaverarmikan bir xil endi bularni dunyo haqida tasavvuri mana shu ham <laughs> torligidan dalil hozir fir'avnlar zamonida endi urfi edi kattakonlar bila yuziklar taqib yurgan yonida askarlar bilan yurgan endi ayting hozir shu eng tarixdagi zodagon fir'avnni ham shu aravasi bilan shaqar shuqur qilib yurishligini olib kelib ko'chaga qo'yib yuborsangiz hozir dunyoda kulgili odamga aylanib qoladimi hozirgi zamonda fir'avnni kiyim kechagimi bilak uzuklarimi eshak aravasimi ot aravasimi eng kulgili odamga aylanadi ho to'g'rimi endi seni savoying bo'yicha payg'ambarlar ham shunaqa bo'lsa eng kulgili odamga aylanib qoladi hozir bu bilan sharaf o'lchanmaydi ekanku zamon o'tgan sari rivojlanaverar ekan bilik uzuk uy joylar aravalar degan narsalar askarlar degan narsalar ana shu uchun ham olloh bularni bunaqangi gaplariga javob qilmagan chunki bu tugamaydigan muammo keyingi avlod keladida uni hozirgida moshinalari bo'lsa deydi payg'ambarni masalan keyingi avlod keladida uchar likopchalari bo'lsa deydi keyingi avlod keladida uni kosmik kemalari bo'lsa deydi u ketaveradi u to'xtamaydi bu muammo ana shu uchun bu narsaga olloh javob qilmagan kofirlarni bu narsasiga ya'ni talabiga bu bilan o'lchanmaydi insonni haqligi botilligi biligi uzuk nima u bilag uzuk temirku tilladan bilagi uzugn bo'lsa deyapti bunaqa narsa kulgiliku hozirgi zamonda yoki maloikalar hamroh bo'lib kelsa deyapti endi savol fir'avn maloikalarga ishonganmi shu oyatga binoan maloykalarga ishongan u bunga dalillar ham bor piramidalarda qaralinsa maloikalarni tasvirlashgan inson o'lgandan keyin uni maloikalar hisob kitob qilishligiga ishongan ular ruhlar deb atagan faqat endi shuni qur'on maloikalar deb keltiryapti ular aytganki ruhlar bizdan shunaqangi olib ketadi o'lganimizdan keyin degan va qayta tirilishga yangi olam narigi <imitimati> dunyoda olam borligiga ishongan firavnlar shuning uchun ham o'ziga qo'shib tillalar ko'mdirgan narigi dunyoga borsam foydalanamaneb ammo bu narsalar malokaga ishonishi narki dunyo degan narsalarga ishonishligi ularni mo'min qilmadi mana to'g'ri ba'zi ulamolar ola, malakaga ishonmagan degan endi yani bu xullas ana shunaqangi yengil yelpi gaplar bilan odamlarni yo'ldan urardi o'rardi men zurman misr meniki anhorlar tagimdan oqib yotbdi degan gaplar bilan bu o'ziga o'xshagan saviyasi past odamlarga o'tardi horun roshid misrga kelganlarida mana shu oyatni o'qiganlar degan shu oyatni fir'avnni gapini o'qiganlarida fir'avn faxrlanib men yaratganman degan misri shumi deganlar cho'l ekanku bu deganlar haqiqatdan misrga boring nima bor cho'l bitta nil oqib yotibdi shundan shuncha faxrlanganmi bu deganlar bu ollohni dushmaniga bu xorlash uchun men deganlar endi mana eng o'zimni nazdimda arzimas odamni ana shu yerga hokim qilib qo'yaman deganlarda tahorat suvlarini tashib yuradigan bir xizmatkorlari bo'lgan hosib degan shu odamni o'sha misrni mana shunaqangi nil bo'yi mintaqasiga qullarini tahorat suvlarini tashlib yuradigan hokim qilib qo'yganlar mana senga firavn deganlar arrsi haqiqatdanda nimasi bilan faxrlanadi dunyoda bugungi kunda shunaqangi jannatmakon o'lkalar orollar kashf qilinyaptiki fir'avnni misri u hech narsa emas uni oldida xuddi shunday abdulloh tohir abbosiylar sarkardalaridan u kishi ham mana shu misrga voliy qilinganda shunday qarab misrga aytgan ekan shumi fir'avn faxrlanib men zo'rman musodan degan diyori men kirmayman ham bu diyorga deb shunday kirmay ham ketib yuborgan voliy qilingan joyiga chunki haqiqatdan qarasangiz mana shom bog'dod o'lkalarini oldida misr hech qanaqa unaqangi bir faxrlanadigan shahar emas cho'l hamma hammayoq bitta nil oqadi o'shani bo'yi ozroq yam yashil bo'lib turadi nil bo'yi shu bilan shuncha faxrlangan ana shuni olloh aytgandida o'tgan darsda aytdikku shu odamlar hadidan oshib ketishi bo'lmaganda tilladan qilib berardik bu kofirlarni uylarini degan hali bir cho'ldan qilib berganiga shuncha bu o'zidan ketib qoldi lekin endi shunaqangi saviyasizlik ham mana qarang shu saviyasiz odamlarga o'tarkan olloh aytadiki ellik to'rtinchi oyatda ana shunday odamlarni yengil yelpi gaplar bilan yo'ldan urdi qavmini odamlar unga itoat qildilar deydi chunki ular o'zi fosiq qavmi edi ya'ni ularda ham shu fir'avnni taxti turishligidan jig'ildoniga nasibasi bor edi shu uchun shu yengil yelpi gaplar bilan fir'avnni gapiga ishonib bopladingiz zo'r qildingiz ana musoni mana yer bilan bitta qildingiz endi olmay qoldi deb odamlar fir'avnga itoat qilgan aqlsizlik istahoffa degani aqlsiz gaplar degani mantiqsiz gaplar ana shunaqangi behudagi kulgular tanglagini ko'rsatib ana shu misr meniki degan bir balandparvoz gaplar shular bilan qavmini istahoffa degani aqlini yengiltaylik bilan yo'ldan urdi odama unga toat qildi chunki jig'ildonida nasibada birlashadi hammasi edi hozir ham xuddi shu narsani qo'rqmay ayta olamiz kim saroy mullaga ergashsa istisnosiz bu narsa shu tuzumdan o'sha saroy mulla ma'qullab yurgan tuzumdan qarang uni jig'ildoniga manfaat kelib turgan bo'ladi ana shu uchun endi mingta dalil aytsangiz ham taolmaydi u chunki jig'ildoniga manfaat kelib turibdi o'sha tuzumdan unga tinchgina yashab yuribdi masalan ishi bor joyida hammasi yaxshi shu <laughs> jig'ildoniga manfaat kelib turgani uchun u o'shanga ergashadi yengil yelpi gaplar bilan aldasa ham ergashib ergashaveradi istao deganidek aqlsiz gaplar bilan gapirsa ham ergashib ergashiveradi ular fisqda mushtarak chunki ya'ni mana shunaqa qilib tog'utlarni xalqlar yetishtirar ekan yengil yelpi hayotga ularni o'rgatsa shunaqa hayotni ularga taklif qilsa islomiy hayotni og'ir ko'rsatsa musulmonlarni xor ko'rsatadi mana itdek xor bo'lib yuribdi vatangado bo'lib tuproqqa bilanib deydi mahin deydi ana shunaqa ana shunaqa keyin chiroyli gaplar bilan odamlarni aldab yo'ldan urar ekan odamlar unga itoat ekan chunki o'zi yoqadi odamlarga u shunaqangi yengil yelpi hayot ular fosiq qavmidalar deyapti keyingi oyatda olloh aytadi endi bularni biz o'tyapmiz ularni tafsilotini qur'on qissalariga havola qilamiz shuning uchun ham ko'p misollar bilan to'xtalmayapmiz oyatlarga qachonki ular bizni afsuslantirib g'azabimizni qo'zg'atgach ulardan intiqom oldik hammalarini g'arq qilib yubordik qarang bitta fir'avnni emas ana yani shunga do'mbara solgan atrofidagilarni de ham ajmain deb hammasini <laughs> qo'shib g'arq qilib yord ular bizni afsuslantirib g'azabimizni qo'zg'atgach deb tarjima qilgan oyatimizni arab tilida asafuna deb bu nimaga <laughs> ikki xil tarjima qilyapmiz afsuslantirib g'azabimizni qo'zg'atgach chunki asafa kalimasi ikki xil ma'noga ishlatiladi bir odam gohida sizni jahlingizni chiqaradi unga kuchingiz yetmaydi olishinizga shunda sizni siqadi bu narsa xafa qiladi afsusga qoldiradi sizni keyin yana bir odam sizni gohida g'azabingizni qo'zg'atadi undan o'chizni yani olishga kuchingiz yetadi ana shunda g'azabingizni intiqomingizni olish ma'nosida ishlatasiz uni endi mana hozir muso alayhissalomni mahin deyapti xor deyapti tuzuk quruq gapirolmaydi deyapti Sallad, yagani, bu narsalar u kishini xafa qilgani tabiiy muso alayhissalomni kuchi yetadi firavnni bir narsa qilishlikka demak ana shu yerda hozir birinchi ma'noda ishlayapti asafa muso alayhissalomni xafa qilgach degani keyin bu narsaga endi ollohni kuchi yetadimi firavndan itihon olishga albatta alloh esa ana shu g'azab qildi keyin ana shu ag'zabuna degani g'azabimizni qo'zg'atgach demak payg'ambarimizni xafa qilib g'azabimizni qo'zg'atgach degani asafa degani ana shuncha ma'no borligi uchun uni tagida deb keltirmayapti oyatda talloh bizni g'azabimizni qo'zg'atgach demayapti chunki g'azabni qo'zg'atish har xilda kuch yetish bor kuch yetmasligi İk bor ikkala tomonni ham ya'ni ollohni ham va muso alayhissalomni ham g'azabini qo'zg'atish bor bu yerda shu ma'nolarni ifoda qilish uchun asafuna kalimasi keltirdi u nima degani ekan payg'ambarlarimizni xafa qilib ularni afsus chektirib bizni g'azabimizni qo'zg'atgach degani nima bo'ldi ulardan intihom oldik meni g'arb qildi olloh hammasini g'arb qildi deyapti alhamdulillah natijani olloh mana muso alayhissalomni hayotida ko'rsatdi bu ham ishora edi rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ham hayotliklaridayoq inshaolloh natijani ko'rsatishligiga shunday bo'ldi ham mana badrda makka fathida olloh natijani ko'rsatdi rasululigabiz ularni salaf qildik va boshqalar oxirgilarga misol qildik mana <hame <hame hamma salaflarga ergashar kan kimdir faqat yaxshi salaflarga ergashar ekan payg'ambarlar sahobalar kimdir yomon salaflarga ergashar ekan fir'avnlar ularni atvolari hamma salafiy ekan oxir oqibat hamma ergashar ekan salaflarga kimdir mana yaxshi salafi bor kimdir yomon salafi bor firavn yomon salaf odamlarga deyapti lloh firavnlarni biz salaf ya'ni o'tmishda <hame> o'tgan bir peshvo qildik deyapti boshqa bir oyatda ularni jannau amatan degan imom qildik ularni biz ya'ni zalolat imomi va boshqalarga oxirgilarga misol qildik ochiq dalil dalilmikan fir'avnni keyingilarga ishlatish joizligiga bular keladida hozir aytadiki sen nimaga fir'avnni bizga tushiraverasan deydi bizni fir'avnga tenglashtiryapti qara bu deydi keyin ikkinchi bosqichga o'tadi haligi abdulloh umarni ki gaplarini keltiradi musulmonlarga kofirlar haqidagi oyatlarni o'qish kimni gapi deydi havorijlarni ishi demak bular havorij deydi shu abdulloh umar roziyallohu anhuni gapini ham to'g'ri tushunmaydi abdulloh umar roziyallohu anhu aytganlaridan maqsad musulmonlarga kofirlarni oyatini o'qib berish havorijlarni ishi degani musulmonlar kofirlarni ishini qilmaganda uni o'sha tuhmat bilan musulmonlarga tushirish ana yani shu havorijlarni ishi lekin musulmonman degan odam bo'lsa şey. ham kofirni ishini qilib tursa uni shunga kofirni ishini shunga tushirish sen xuddi shuni ishini qilyapsan deyish bu havorijlarni ishi emas <laughs> mashhur mufassir tafsirda mo'tabar zotlardan abu mijlad rohmaulloh shu oyatni tafsirida aytganlardeganda ya'ni li ularni amalini kim qilsa xuddi shuni misoli ularga keltiriladi deganlar u firavn nimaga menga keltiryapsan deyilnmaydi sen qilding shuni ke ishini xuddi shunaqa saviyadasan sen ham hukmda emas saviyada ya'ni tafakkurda haq bilan botilni o'lchashda ana shunaqa narsa bilan o'lchayapsan sen ham deyiladi pul ko'pligi bilan davralarni to'riga o'tirib yurish bilan mansab bilan o'lchaysan shunday muftiylar bilmaydimi deb masalan ayni firavnni uslubi mana shu ochiq dalil xullas misol qilish keyingilarga avvalgilarni olloh shu uchun aslida qissalarni keltiradi g'azab afsus ma'nosida ishlashligi yuqoridagi oyatga yana bitta bir dalil muso alayhissalom haqida deydi alloh muso qavmiga butga sig'ingan paytida qavmi g'azab afsus bilan qaytdi deydi mana bu yuqoridagi oyatda ham shu ma'noda kelgandi xullas mana muso alayhissalom qissasini qisqagina keltirib o'tilindi bu oyatlarda maqsad bu yerda tafsilot emas maqsad tarix takrorlanishi o'xshash chehralarni keltirish kimni kimga o'xshtiriyapti muso alayhissalom payg'ambarimizga firavnni esa qurayshga o'xshtirilyapti aqidalar boshqacha boshqacha hol bo'lki quraysh ibrohim millatidan davosi bo'yicha fir'avn umuman ishonmaydi payg'ambarlarga lekin o'xshashlik bor ekan baribir ana shuni olloh aytyapti ularni biz zabul masal qilib qo'ydik keyingi avlodlarga to qiyomatga qadar kelgan oxirgi avlodlar ulardan ibrat oladi deyapti keyingi oyatda endi ellik yettinchi oyatda iso alayhissalom zikrigao'ti bunda ham qissa to'liq tafsilot aytilimaydi balki o'xshash jihatlar va shubhalar iso alayhissalomni siyratidan shularga javob beriladi inshaalloh keyingi darsda ellik yettinchi oyatdan davom ettiramiz سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت وأستغفرك وأتوب إليك